Bu Surxondaryo viloyatining Angor tumanidagi Noshahar qishlog'idan o'tgan chegara to'siqlari. Bu qishloqdan Afg'oniston tomoni ko'rinib turadi. Uylar, devorlar, harbiylar kuzatuv minoralarini bemalol ko'rish mumkin. 137 kilometrga cho'zilgan chegara chizig'i bo'ylab tikanli sim to'siqlar tortilgan. Chegara qattiq nazorat qilinadi va bu so'nggi kunlarda O'zbek-Afg'on chegarasidan olingan ilk tasvirlardir. Chegaraning O'zbekiston tomonida 30 dan ortiq aholi punkti joylashgan. Sim to'siqlar ortida neytral hududdan so'ng Amudaryo keladi. Uning narigi sohili Afg'oniston. Bu kadrlarni ozodlikka yo'llagan manbaga ko'ra, shu kunlarda chegara hududi tinch, aholi xotirjam, bemalol sholisini sug'ormoqda. Daryoning O'zbekiston tomonidagi sohilida muzrabotliklar sholi ekadi. Mahalliy aholiga ko'ra, bu yerda taxminan 5000 gektar atrofida yer bor. Ammo novshaharliklarga ko'ra, bunga qadar bir necha bor chegarada o'q ovozlari eshitilgan. Shu kunlari qo'shni Afg'onistondan hukumat askarlari chegarani yorib, O'zbekistonga o'tgani haqidagi xabarlar bir-biriga yaqin joylashgan qishloqlar bo'ylab yoyilgan. Buni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi tasdiqladi. 27 iyun kuni 44, 26 iyun kuni 3, 23 iyun kuni esa 53 nafar Afg'on askari toliblardan qochib, Balx viloyatining Shurtepa tumanidan O'zbekistonga o'tdi. So'nggi oylarda Afg'oniston shimolida toliblar ishg'oli kuchayib bormoqda. Ular O'zbekistonga tutash 5 ta tuman markazini egallab olgan. Ozodlik gaplashgan muzrabotliklarga ko'ra, Amudaryoning narigi sohilidan o'q ovozlari eshitilgan kezlarda aholi orasida vahima va qo'rquv uyg'onib qoladi. Chegara zonasidagi aholi vakillariga ko'ra, Afg'on askarlarining ilk guruhi O'zbekistonga kirgan kuniyoq harbiy qism va zastavalar atrofida tank va zirhli mashinalar ko'payib qolgan. Harbiy vertolyotlar parvozi ham har kuni kamida bir marta kuzatilmoqda. Tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston hududiga qochib o'tayotgan Afg'on askarlari darhol ortga qaytarilayotgani va Toshkent bu masalada neytral pozitsiyada turishini qat'iy ta'kidladi. O'zbekiston tomoni o'z hududiga noqonuniy kirishga qilingan har qanday urinishga qarshi eng keskin choralarni qo'llashdan qat'iy ogohlantirdi. Ayni paytda Mudofaa vazirligi 23 iyundan buyon qo'shinlarni jangovar shaylikka keltirish bo'yicha izchil amaliy mashg'ulotlarini davom ettirmoqda. Mudofaa vazirligi bayonotlariga ko'ra, bu mashg'ulotlarga aviatsiya, artilleriya, minomyotchi va harbiy parashutchi bo'linmalar jalb qilinmoqda. Biroq na Mudofaa vazirligi, na Tashqi ishlar vazirligi 137 kilometrlik chegarani toliblarning ehtimoliy hujumi yoxud qo'shni davlatdagi notinchlikning boshqa turdagi eskalatsiyasi oldini olishga doir konkret choralar haqida rasman ma'lumot bermayotir. Ozodlik Surxondaryo viloyati hokimligi, Mudofaa vazirligi va vazirlikning Surxondaryodagi boshqarmasidan ma'lumot olishga qayta-qayta urindi. Ammo javob yo'q. Muzrabot tuman hokimligi chegara zonasida joylashgan aholi punktlariga kirish chiqishda pasport nazorat kuchaytirilganini ozodlikka bildirgan. Ayni paytda rasmiy Toshkentning O'zbek-Afg'on chegarasidagi tahdid va umuman toliblarga munosabati jamoatchilikda ziddiyatli savollarni paydo qilmoqda. Zotan bunga qadar Shavkat Mirziyoyev hukumati toliblar vakillarini O'zbekistonga taklif qilgan. Ularga zarbof ton yopib ziyofatlar uyushtirgan. Mamlakat bo'ylab kezdirgan edi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov esa toliblar rahbarlari bilan bir necha bor uchrashdi. Do you see the Taliban as a terrorist organization or not? My personal view. Yes. My personal view. I don't think so. Mm-hmm. Why? Because how United States deal with Taliban and sign an agreement. Okay. an agreement between the United States and Taliban. Abdulaziz Komilov aynan shu intervyusida Taliban rahbarlaridan biri Mulla Barodar, agar o'z harakati hokimiyatga kelsa, qo'shni davlatlar, xususan O'zbekistonga hujum qilmasligi haqida bayonot berganini ham urg'uladi. Ammo o'zbekistonlik tahlilchilar bunday siyosat oqibatlaridan xavotirda. Shu kunlarda juda xavfli voqealar sodir bo'lyapti. Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilovning aytishicha, toliblar terrorchi emas. Bunday yondashuv ortida Moskvaning ta'siri borligi ham haqiqat.
nafaqat afg'onlar, balki biz ham Putin avantyurasining qurboniga aylanishimiz mumkin. O'zbekiston hukumatı Moskvadan qo'rqib, vaziyatning qanchalik xatarli ekanini yo tushunmayapti, yoki tushunishni xohlamayapti. Jamoatchilikda bu kabi xavotirlarga qaramay, rasmiy Toshkent yana bir katta tadbirga hozirlik ko'rmoqda. 15-16 iyul kunlari Toshkentda Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzuidagi xalqaro anjuman bo'lib o'tishi kutilmoqda. Unda Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani hamda Pokiston bosh vaziri Imron Xonlarning ishtirok etishi aytilgan. Anjumanning asosiy mavzulari bu birinchi navbatda Janubiy va Markaziy Osiyo o'rtasida transport logistika hamkorligini kengaytirish va shu orqali yangi iqtisodiy imkoniyatlarni yaratishdir. Shu hafta Moskvaga safar qilgan toliblar delegatsiyasi Afg'oniston shimolidagi Xuruji Rossiya yoki Markaziy Osiyo mamlakatlari tuprog'iga o'tmasligini ta'kidladi. 9-yilda guruh mamlakatning kattagina qismini egallab olganini yana bir bor iddao qildi. We have commitment that we will not allow... Biz hech kimni, hech bir shaxsni, hech bir tashkilotni Afg'oniston tuprog'idan qo'shni davlat, mintaqa yoki dunyodagi biror davlat, shu jumladan AQSh yoki uning ittifoqchilariga qarshi foydalanishiga yo'l qo'ymaymiz. O'zbekistonlik siyosiy tahlilchi Farhod Tolib fikricha, garchi toliblarning O'zbekistonga hujum qilish ehtimoli qariyb yo'q bo'lsa-da, voqealar rivoji qanday bo'lishi hanuz noma'lum. Ya'ni xorijiy kuchlar ochib ketilayotgan ekan, nima kerak bo'ldi Talibonga qurolli to'qnashuvlarga qo'l urishga? Hokimiyat bilan ne tinchlik, tinch yo'l bilan murosaga borgisi kelmayapti. Asosiy dushmani bo'lmish AQSh chiqib ketgan bo'lsa, boshqa dushman qolmadi-ku degan tabiiy savol tug'iladi. Shuning uchun ham biz uchun bu hozir ochiq savol. Demak, mana shu to'satdan Taliban bosh ko'tarib, yana qo'liga qurol olib, janglarni boshlagan ekan, bunga nisbatan Amerika ham o'zini qushni ochib ketayotgan Amerika ham Afg'oniston hukumatı ham Birlashgan Millatlar tashkiloti kerak bo'lsa o'z pozitsiyasini bildirishi kerak va biz hozir tahlilchilar, ekspertlar ana shu pozitsiyani kutyapmiz. Ayni paytda Afg'oniston bilan 900 kilometrlik chegarasi bo'lgan Tojikiston rahbariyati toliblar ehtimoliy hujumiga qarshi chegaraga qo'shimcha 20 ming askar jo'natdi. Tojik tomoni bergan rasmiy ma'lumotga ko'ra, toliblar bilan qurolli to'qnashuvlar ortidan qochib bu davlatga o'tgan hukumat askarlari soni 1,5 ming nafardan oshgan. Toliblar so'nggi oylarda Afg'oniston shimolidagi 143 ta uyezni egallab olganini iddao qilmoqda. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi esa bu iddaoni rad etyapti. Afg'oniston shimolida toliblar ishg'oli bu mamlakatdan AQSh qo'shinlari olib chiqilayotgan bir kezda kuchaydi. AQSh tomoni 11 sentyabrgacha qo'shinlarni olib chiqish rejasini o'zgarmasligini bildirgan. Faqat zaruratga ko'ra olib chiqilayotgan qo'shin hajmi va vaqti o'zgarishi mumkin. Shu tariqa, Markaziy Osiyo mintaqasidagi O'zbekiston, Tojikiston va Turkmaniston Afg'oniston shimolida kuchlanayotgan toliblar tahdidi bilan yuzma-yuz qolmoqda. Bu mintaqadagi yana bir e'tiborli jihat esa O'zbekiston va Tojikistondagi aholining dindor qatlamida toliblarga nisbatan moyillikning kuchayib borayotganidir. Oxirgi 30 yilda Afg'onistondagi urush ko'p jihatdan O'zbekiston ichki va tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlarini belgilab berdi. O'zbekistonda 1990-yillar boshida paydo bo'lgan radikal O'zbekiston islomiy harakati, Farg'ona vodiysidagi qator tartibsizliklar va Islom Karimov bilan oshkora ziddiyatdan so'ng avval Tojikiston, keyinchalik Afg'onistonga qochib o'tgandi. 1994 va 2000-yillarda esa aynan Afg'oniston hududidan O'zbekiston chegarasiga hujum bo'lgan. Bizlar o'z zaminimizda jangni olib boryapmiz. Ular kelgindilar. Ular gazandilar. Nima qilishimiz kerak? Bundan tashqari 2014-yilda Suriya va Iroq hududida xalifalikni da'vo qilgan Islom davlati terror guruhi tuzilgach, uning safida ham o'zbekistonlik jangarilar soni ko'payib bordi. 2016-2017 yillarga kelib bu terrorchi tashkilot koalitsiya kuchlari tomonidan siquvga olingan kezlarda o'zbek jangarilarining kattagina qismi Afg'onistondagi toliblarga qo'shilgan. O'shanda Afg'oniston hukumat kuchlari yuzlab askar bo'lgan o'zbek jangari guruhlari Qunduz, Tahor, Faryob, Juzjon viloyatlarida toliblar safida jang qilayotganini xabar qilgan. Hatto afg'on rasmiylari bu jangarilarning O'zbekiston Islomiy harakati terror guruhini tiriltirish iddiosi bilan chiqqanini ham ma'lum qilgandi.
Shu kunda ham toliblar safida o'zbekistonlik va mintaqaning boshqa davlatlaridan borgan o'zbek jangarilarining ko'pligi aytilmoqda. International Crisis Group kabi xalqaro tahlil markazlari va Long War Journal kabi nufuzli nashrlar ekspertlari Islom Karimov vafotidan so'ng hokimiyatga keladigan rahbarga aynan shu radikal guruhlar jiddiy tahdid solishidan ogohlantirgan. Ammo Shavkat Mirziyoyev prezidentlikka kelgach, janubiy sarhadlarga oid siyosat o'zgardi. Rasmiy Toshkent istiqbolli iqtisodiy loyihalarni old planga chiqardi. Radikal guruhlar tahdidi go'yoki kun tartibidan tushdi. Mintaqadagi tahlikali bir vaziyatda Tashqi ishlar vaziri Komilovning toliblar terrorchi emas va O'zbekistonga hujum qilmaslikni va'da qilgan mazmunidagi bayonotlari hamda Toshkentda dabdabali xalqaro anjumanga hozirlik Mirziyoyev hokimiyatining Afg'onistonni ham o'z ichiga olgan iqtisodiy loyihalarni ilgari surishda davom etishiga ishora qilmoqda. Ammo Afg'onistondagi vaziyatning yanada keskinlashgan taqdirda tahlilchilar nazarida rasmiy Toshkent iqtisodiy manfaat yoki milliy xavfsizlik o'rtasidagi ziddiyatli tanlov qarshisida qolishi mumkin.